Assalomu alaykum, meni ismim Sardor. Men Toshkent Axborot texnologiyalari universitetining Computer Engineering fakultetini bitirganman. Target Education'da 3 yıldan beri matematik o'qituvchisi sifatida ish olib boraman. Shu 3 yil davomida 100dan ortiq abituriyentni tayyorladik va bu o'quvchilarning ko'plari Moliya instituti, Narxoz, Tekstil arxitektura institutlariga kirishdi. Mana bu yil xudo xolasi natijalar ham yaxshi. Mana masalan, yanvar oyining o'zida abituriyentimiz Chilonzor tumanida tumanlararo olimpiadada birinchi o'rinni oldi. Xudo xolasi mana mart oyida respublika bosqichida tayyorgarlik ko'ramiz. Bundan keyingi bosqichlarimizda abituriyentga 6 oy deb nomlangan yangi metodika bo'yicha ish olib boryapmiz. Ya'ni bunda qanaqa? Bunda abituriyentlarimiz 6 oy ichida to'liq noldan boshlab abituriyent darajasigacha bo'lgan bosqichni amalga oshirishadi va bu 6 oy davomida abituriyentlarimiz to'liq test jarayonlariga tayyor bo'lishadi. Sizlarni ham taklif qilamiz Target Education.